savol kelib chiqdi. To'xtash bilan to'xtab turishni tushuntirib bering iloji bo'lsa deya so'rashgan ekan. Yo'l harakati qoidalarining 6-bandida to'xtash hamda to'xtab turishga izoh berilgan. To'xtash transport vositasi harakatini 10 daqiqagacha bo'lgan muddatga to'xtatish, ya'ni harakatsiz holatga keltirish. To'xtab turish transport vositasiga yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish, yuk ortish yoki tushirish bilan bog'liq bo'lmagan hollarda harakatni 10 daqiqadan ko'proq vaqtga atayin to'xtatish deb belgilangan. Misol tariqasida 3.27 to'xtashni taqiqlovchi hamda 3.28 to'xtab turishni taqiqlovchi belgilarni keltirib o'tamiz. 3.27 to'xtashni taqiqlovchi belgining ta'sir doirasida hattoki 1 daqiqaga ham transport vositasini harakatsiz holatga keltirish, ya'ni to'xtatish taqiqlangan. 3.28 to'xtab turishni taqiqlovchi belgining ta'sir doirasida esa to'xtashga ruxsat beriladi. Ya'ni transport vositasini 10 daqiqagacha to'xtatishingiz mumkin, lekin vaqt 10 daqiqadan ortib ketadigan bo'lsa, bu qoidabuzarlik hisoblanadi. Yana bir e'tiborli jihati, to'xtab turishni izohida yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish, yuklarni ortish yoki tushirish bilan bog'liq bo'lmagan hollar deya aytib o'tdik. Demak, haydovchi to'xtab turish taqiqlangan joyda yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish, yuklarni ortish yoki tushirish bilan bog'liq bo'lgan vaziyat 10 daqiqadan ortib ketadigan bo'lsa, bu qoidabuzarlik hisoblanmaydi. Ya'ni aynan mana shunday vaziyatlar 10 daqiqadan ortiq vaqtni talab etishi mumkinligi qoidada inobatga olingan.